Alaykum, yurtdoshlar. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversa, 24 soat ishlaymiz. Bu yoqda мешалка desanglar, мешалка larimizdan bor sotiladigan. Bu yoqda колодец qoliplarimizdan bor, ko'rishinglar mumkin. Колодец qoliplarimizdan turidan qilib qo'yganmiz, разрисованный da kesib, tayinlab ko'rishinglar mumkin. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversinlar. Apparatlar. Arava desanglar, 10 tadan bochka desanglar, 10 ta degan bochkalarimizdan bor. Penoblok kuyaman deganlar, bir kishi ishlayman deganlarga. Bu yerda aravalarimizdan bor. Aravalar qilib qo'yilgan. Kimga g'isht toshiydigan aravalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversinlar. Bunaqa мешалка desanglar, мешалkalar. Bu yerda penoblok qoliplari, Euro komplekt, обычный komplekt hammasidan turdan qilib qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin. Kimga bunaqa Euro komplekt deganda tushunmaydi ba'zi odamlar. Mana bu yerlarda 7 qator profil to'qilgan bo'lsa, taylari ham 7 qator profil to'qiladi. Taylar oshiq-moshiqlik bo'ladi. Bir tomonda ikkitalik, bir tomonda uchtalik. Ko'rishlar mumkin. Mana bir tomonda uchtalik, bitta tomonda ikkitalik. List uchlik toza list. Bir tomonda ruchkalar bo'ladi, olinadigan. Bir tomonda ruchkasi yo'q bo'ladi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxni olib borib ishga tushirib bera olamiz.